Muhtaram yurtdoshlar, neamishni bitta video qilamiz. Biz hozir o'sha endi mramormi endi bu aka, mramor deyiladimi o'zi asli? Mramorni kroshka chiqaradigan zavodga keldim. Qashqadaryodaman, Kitobdaman. Kechqurun, kechki payt yo'lga chiqqanmiz. Kechasi bo'lsa ham kelib ketay deb keldik. Shunday sort bo'lib chiqar ekan. Bu gipki kamin uchun mahsulotlar. Xullas 6 xil 7 xildan narsa chiqar ekan. Kechasi bo'lsa ham Isuzuga ortilyapti 16 tonna. Xullas yukni oldik. Ko'zim bilan ko'rib ketay, birinchi martasiga dedim. Zakaz berish kerak ekan. Gipki kamin nasib bo'lsa xudo xolasa shogirdlarimiz bemalol o'zimizdan olgan shogirdlarimiz mush gipki kaminga qiziqqan odamlar nomerlarini so'rasa, akaning nomerini beramiz nasib bo'lsa, keraklicha ob'yomda qilib berar ekanlar. Faqat hozir sezon payti ochirib bo'lib qoladi deyishdi. O'zi gazelni haydab kelmoqchi edim. Undan keyin o'ylab qaraman deb shoshma. O'zim birdan kattaroq olaman dedim. Istankiga borsa bitta Isuzu bor ekan, katta Isuzu. Boshqa mashina yo'q ekan. Gaplashib o'zi fura bo'lsa fura gaplashaman dedim. Bilasizlar, gaz yo'q. Ko'p katta mashinalar yura olmayapti. Shu sababdan shunaqa bo'ldi. Ishlayapmiz, harakat qilyapmiz. Endi gipki kamin ham biznesi ham Xudoga shukr yaxshi biznes ekan. Ukamizga qilib berdik hamma narsani. Endi bu gipki kaminda bu 16 tonna olish shart emas, 2 tonna olib ham boshlasa bo'ladi. Eng kam aka, eng kam oladigan klientlar necha tonna oladi? Eng kami? Eng kami keraklicha, masalan, yengil mashinasi bilan kilo. Bir tonna bo'lsa ham olib ketaveradi. Mashinasi bilan 300 kilo, 400 kilo. O'zi bu ishlatilsa kuniga 100 kilo ishlatiladi. Ko'p ishlatgan, zo'r ishlatgan ham 200 kilo chiqarar, 300 kilo chiqarar. Lekin undan ko'p ishlatilmaydi. Prosta normalniy bo'lsin, birdan olib ketib, shu temani yopay deb ko'proq olyapman. Ha, avrez bo'lsa, avrez tekin xohlaganingizdan olib ketasiz. Sortlari bor. Aka, eng arzoni necha pul? Arzoni fraksiyasiga qarab, yiriklashib o'rilgan sari. Arzoni necha pul endi? Arzoni 300-350 ga. Hozirgi narxda 350 so'm, qimmati 1000 so'm. Biz oladigan gipki kaminga keraklisi 600 so'm ekan. Olindi, ortildi. Xudo xolasa nasib bo'lsa ishlaymiz. Shogirdlar ham shu yerdan kelib akamizdan olib ketaveradi. Endi birinchi marta bo'lgancha akani yuziga qarab kamerani tutmayapman, tushunasizlar. Kim qanday nima bo'ladi. Yuklarimiz keldi, mana 16 tonna 400 xalta 40 kilodan 16 tonna o'sha ekan ortilgan yuk keldi. Bitta mana shu xaltachasi, kichkina xalta bu 25 kilolik unda hisobiga desangiz, 25 kilolik xaltaga 40 kilo ketadi. Mana kelib tushdi, bolalar tushirib olgan ekan, men o'zim yo'q edim. Gipki kaminda kerak bo'ladigan narsani mishalga kerak bo'ladi. Pushkasi bo'ladi ustida, rang bo'lib turibdi, rang solinib, ichida rangi ham bor. Mana tosh mana rangga bo'yalib chiqaveradi mana. Bo'yalib chiqaveradi, har xil xohlagan rangingizda bo'yasangiz bo'ladi. Ranglarimiz bor. Mana ranglar kelgan. 5 kilodan rang kelgan, laki mana chiqqan mahsulotlar. Oq chiqqan, qora chiqqan va yana tepada bor qoliplar. Bu uni zavoddan ortilgani qo'yilmay turuvdi videosi. Shu bu yoqqa kelib tushgandan keyin qo'yaman deb turuvdim. Taxta bozordagi joyimiz apalavkalarimiz bor. Mana sariqi qolipda turgani bu, tosh holatida bo'lib turgani. Mana chiqqan tayyor. Qisa bo'ladi biznes, chotki. 200 ta paddon yetmayapti, yana 100 ta paddon qilyapman, 300 ta. Chunki men ob'yomga ishlatganim uchun 300 ta paddonda chiqyapti. Bemalol eski kuning 2 kun keladi, bemalol o'rganadi. 5 yulduzli mehmonxonada bizning hisobimizdan dam oladi. Bolalar bilan birga choy ichadi. Termizni aylantirish ham bepul. Biroz kelganim uchun video qilib ketyapman. Xudo xolasa bozor kun kechki payt promo efir bo'ladi. Hamma narsa haqida gaplashamiz inshaalloh. Yoki dushanba kuni. Vaziyatga qarab. Yangi stil house qo'yiladi ustiga. Buni ustiga qopqoq qo'yilib, uriladi, bu yoqqa o'tkaziladi, sitkaga joylashtiriladi. Sizlar bilan Surxondaryo viloyati Termiz shahrida Umidjon, Kaliforniyadan qizil yomg'ir chuvalchangi bu qo'shimcha biznesimiz. Sog' bo'lamiz.